إلهنا أمدك ولي قبول لمن ملك. Abu Bakr tillarini ushlab aytar ekanlar. Meni qayerga tiqqan bo'lsa, mana shu til tiqdi der ekanlar. Ya'ni xuddiki jahannamga ketgandek his qilar ekanlar o'zlarini shu tillar bilan. Asl nima qilganlar u til bilan? Qachon bo'lsa Rasululloh tasdiqlab turganlar u til bilan aslida. Hech gunoh qilmagan u til bilan. Lekin shunda ham qo'rqib turganlar. Ha, mana Umar ibn Xattob. Buni o'sha Tur surasini tafsir o'tgan darsda aytdik-ku. Tur surasini o'qiganda, eshitganda inna azaba robbika lawaqi degan joyida Robbingizda azob voqi bo'ladi degan joyida yig'lab, qattiq yig'lab, hattoki kasal bo'lib qolgan odamlar ko'rgan bo'lgan, bir oy yotgan. Usmon ibn Affonni qarang, roziyallohu anhu. Qabr oldida tursalar yig'lar ekanlar, soqollari hulib ketar ekan. Aytar ekanlar, men jannat bilan do'zax o'rtasida turib qolgan bo'lsam ham, qaysi biriga olib ketilishimni bilmaskanman. Qaysi biriga olib ketilishligimni menga buyurilmas ekan. Men kul bo'lib ketishlikni ixtiyor qilgan bo'lardim der ekan. Xuddi shunday Ali roziyallohu anhu. Kishining yig'isig'lari, xavflari qancha qattiq bo'lgan. Va kan ishtaddu xawfahu min isnatayn. U kishining xavfi ikki narsadan ekan asosan. Birinchisi, orzu havas uzunligidan va havo nafsga ergashishdan ekan. Va mana Abu Durdo aytar ekanlar. Men qiyomat kunida nafsimga eng qattiq qo'rqqan narsa menga aytilishki, ey Abu Durdo, bildingda endi qanday amal qilding, bilganingga yarasha deyilishdan qo'rqaman der ekanlar. Bildik, ko'p narsani bildik rostdan. Endi amalchi xo'p. Eng qattiq qo'rqqanim shu der ekanlar. Va yana aytar ekanlar. Agar sizlar bilsanglar edinglar, nimalarga yo'liqishinglar edi o'limdan keyin shahvat bilan ovqat yemay qo'yardinglar der ekanlar. Va shahvat bilan ichimlik ichmay qo'yardinglar. Va biror bir soya joyiga uyga kirmay qo'yardinglar. Va tepalikka chiqib ketardinglar. Ko'ksilaringga urib-urib, o'zlaringga yig'lardinglar. Abdulloh ibn Abbos ko'zlarini tagi chirib ketgan oyoq kiyimning ipidek bo'lib ketgan ekan yig'lavergandan. Ya'ni qovoqlari osilib ketganda yig'lavergandan chirigan ipga o'xshab deydi. Va Abu Zar aytar ekanlar, qaniydi men shu bir yib tashlanadigan daraxt bo'lsam, istardimki shu yaratilmaganimda qaniydi derkanlar. Bir kuni Tamim Doriy kechqurun Josiya surasini o'qigan ekanlar. Allohni mana bu so'ziga yetib keldi, 21 oyati Josiya surasini. Am hasiballadina jitarahu sayyiati ay an naj'alahum kalladina amanu va amilus solihat. Mana qarang. Yomonliklarni qilib yurganlar biz ularda iymon keltirib solih amal qilganlardek qilishimizni istashadimi hali ular? Shunday deb o'ylaydilarmi? Ya'ni qalbim toza deb ich qilmay amal qilganlardek bo'lib ketaman deb o'ylaydimi ular? Degan oyatni o'qib turib, qayta-qayta takrorlab, tonggacha yig'lab chiqqan ekanlar. Biz bo'lsa deyaptilar qarang. Ham o'zi e'tiborsiz biz, ham o'zi xotirjammiz. Yani amalimiz tutrug'i yo'q. Yana shunga qaramay xotirjammiz. Sahobalar amalni do'ndirib qo'ygan, shunga qaramay xotirjammiz.